Assalomu alaykum hammaga do'stlar. Har xil Instagramda fake follow keladigan narsalarga ishonib yuribsizmi? Demak, bu video siz uchun. Birinchi Play Marketga kiramiz. Shu tekni yozamiz. Mana bular kerak emas, bu kerak emas. Mana shu top follow tekstni yuklab olamiz. Yuklab oldik. Yuklab olamiz. Yuklab olganimizdan keyin kiramiz. Bizda mana bunday joy chiqadi. Akkauntingiz bilan, Instagram akkaunt bilan parolni so'raydi. Men kirgizib qo'yganman. Keyin kirganingizdan keyin yana bir marta so'raydi. Faqat akkauntingizning ismini so'raydi. Men yozdim hozir. 173 tanga yig'asiz. Mana pauzani start qilib qo'yamiz. Har Wi-Fi o'chirmaslik kerak, internet Wi-Fi o'chmas kerak. Telefonni yuzini o'chirib qo'yasizmi? Kutib o'tirasizmi? Keladi. Keyin mana bu yoqqa kirib olamiz. Followersga kiramiz. 800 ta tanga yig'sangiz 100 ta obunachi keladi. Yo like ga almashtirsak bo'ladi. Qanday qilib follow like ga almashtirsak bo'ladi. Men hozir bir marta olganman. 100 ta obunachi keldi. Fake emas ekan. Obunachi keldi. Hozir ko'rsataman. Mana 132 agar 32 ta edi oldin, hozir 100 ta keldi. 132 ta bo'ldi. Agar shu ilovani ishlatsanglar, ancha foyda ko'rasizlar. Obunachilar ko'paytirib yurasizlar. YouTube'da ham bor. Keyingi videolarimizda YouTube'nikini qilamiz.